Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov 74 yoshida bu dunyoni tark etdi. Yana bir bor assalomu alaykum muhtaram do'stlar, hurmatli muxlislarim. Endi ba'zida endi asosiy gaplarni men oxirgi paytda ayniqsa muxlisimiz uchun gapiraman. Yo'qsa gap sap boshqada intervyular umuman foydasi yo'q. Yoqtirmay qo'yganman oxirgi paytda. Endi shansam bir qo'l yetadi. Hozir mana bir ikkita jurnalistga gap ketishdi. Yo, nima unaqa deysiz, biz sizni yaxshi ko'ramiz, yo'q. Men bilaman yaxshi ko'rishinglarni. Hammasi joyida. Gapirgim kelmaydi-da. Bir narsa gapirsangiz, bilmayman siz boshqa niyatda gapirasiz. U intervyuda boshqa narsa bo'lib chiqadi-da. Shunisi xato. Amal endi yana o'qirsiz o'zingiz yana xulosa chiqarasiz. Agarda ba'zi narsa tushunarsiz bo'lsa, boshqa bo'lsa yana manga yozib yuborasiz.